Tadbirkor ayollarni qo'llab-quvvatlash hamda rag'batlantirish maqsadida O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi tomonidan har yili an'anaviy tarzda ishbilarmon ayol 2023 ko'rik tanlovi o'tkazib kelinadi. Tanlovning viloyat bosqichi Olmaliq shahri Metallurg madaniyat markazida tashkil etildi. Toshkent viloyatining turli shahar va tumanlarida faoliyat yuritayotgan zamonaviy tadbirkor ayollar bir davrada jam bo'lgan tadbir ajoyib ko'rgazmalar bilan boshlandi. Tanlov ishtirokchilari Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Pak Viktor Nikolayevich, O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi, O'zbekiston Fermer Dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi, O'zbekiston Kasaba uyushmalari federatsiyasi, Savdo-sanoat palatasi vakillaridan iborat hakamlar tomonidan baholab borildi. Tadbirkor ayollarni baholashda eksport va import salohiyati, xorijiy investitsiyalarni jalb qilishdagi faolligi, nogironlar, ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlamlarini qo'llab-quvvatlashda amalga oshirgan xayrli ishlari, xotin-qizlarni tadbirkorlikka jalb qilishi kabi jihatlariga alohida e'tibor qaratildi. Quvonarlisi 20dan oshiq ishbilarmon ayol-qizlar ishtirok etgan tanlovda Olmaliq kon-metallurgiya kombinati, sanoat temiryo'l transporti boshqarmasi konveyer mashinisti, ayollar bezaklarini yasab o'z hunarini o'rgatib ham kelayotgan Dinora Qurolova ham bor. Bu tanlovlar men birinchi ishtirokim emas, 5-6 yildan oshiq qatnashdim. Siz qilgan mahsulotingizdan kimdir olib xursandlikda taqsa, uni boshida ko'rsangiz, uni xursandchiligini ko'rish buni o'zi bir baxt. Sizning ijodingiz orqali kimdir xursand bo'lsa, o'shani ko'rib faxrlanasiz. 17 yoshimdan boshlaganman, hozirgi paytda 6 yildan oshdi. Bu oyligimdan tashqari menga keladigan daromad, oilamga keladigan foyda. Daromadim o'rtacha hisobda 2-3 million foyda qoladi. Rasxodlardan tashqari shogirdlarim bor. Bu kichik bo'lsa ham albatta e'tirof. Viloyatning turli faol tadbirkor ayollari ishtirok etgan tanlov yakunlariga ko'ra, Ohangaron tumanidan Pokizaxon mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari Zarifa Xon Bahodirova 3-chi, Angren shahridagi Yangiobod kelajak sari oilaviy korxonasi rahbari Oysha Uralova 2-chi o'ringa munosib ko'rildi. Shuningdek, viloyatning faol tadbirkori sanalgan Parkent tumanidagi Zarken Gavhar fermer xo'jaligi boshlig'i Gavhar Rizayeva eng yaxshi ishbilarmon ayol deya e'tirof etildi. Fermer xo'jalik rahbariman, uzumchilik sohasi, chorvachilik, asalarichilik, baliqchilik ko'p tarmoqli bo'lganligi uchun har sohadan bir shingil deb yaratilgan. Undan tashqari ishlab chiqarish korxonalarimiz bor mana hozir. Hozir kunda mineral suv ishlab chiqaramiz. Qog'ozni qayta ishlab chiqarish uskunasini yaqinda qo'ydik. Mana uni ham ishlab chiqaryapmiz. Logistika sohamiz bor. Logistika sohamiz 500 tonnalik bo'lib, o'sha o'zimizda sarxil uzumlarimizni saqlab, eksportga ya'ni kim qo'shni davlatlarga eksport qilib, tumanda, viloyatda ravnaqimizni qo'shib yo'yamiz. Hozircha 3-ta yirik loyiha, buni yana 2-taga ko'paytirib 5-ta qildirmoqchimiz 1 yil davomida. 2021 yilda ham yil ayoli ko'rik tanlovida tumanda, keyin viloyatda o'shanda ham mana faxrli o'rinlarni olgan edik. Yaqindagina prezidentimiz faol tadbirkor ko'krak nishoni bilan taqdirlaganlarida ularning ichida orasida men ham borligimdan juda ham xursand bo'ldim. Ishbilarmon ayol ko'rik tanlovida ham birinchi marta ishtirok etib faxrli o'rinni oldim. Xursandman bundan juda ham. Endi bu o'rinlarni olgandan keyin albatta shijoatda, ko'tarinki kayfiyatda ishlashga ko'proq rejalarni qilib, viloyatimiz, qolaversa respublikamiz ravnaqiga o'z hissamni qo'shishdan juda ham mamnunman, xursandman, yaxshi kayfiyatda ishlayman. Ana shunday tadbirkor ayollarni qo'llab-quvvatlab kelayotgan Oqli ayollar harakati vakillarining keltirishicha, bugun Toshkent viloyatida tadbirkor ayollar soni kundan-kunga oshib bormoqda. Bu tadbirda ko'plab bizni tadbirkor ayollarimiz ishtirok etdi. Jumladan, mana shu tadbirkor ayollarning ichida bizni Toshkent viloyatining Oqli ayollar harakati jamoatchilik tuzilmasining vakillari ham qatnashdi, yetakchilarimiz qatnashishdi. Shu o'rinda men mana yonimda turgan tadbirkor ayolimiz va bular Olmaliq shahrining yetakchisi sifatida faxrlandim. Nimaga? Chunki bugun ayol jamiyatimizning haqiqatdan ham rivojlanishiga qo'shayotgan hissalari. Ularning qo'l mehnatlarini, ularning ijodlari qo'yinki O'zbekistonning rivoji uchun. O'sha kambag'allikni tugatamiz, kambag'allikni kamaytiramiz degan bir ajoyib g'oyani tashabbuskorlari bu bizni tadbirkor ayollarimiz.
Çünkü kaçan ki ayol uyda tadbirkor bo'lsa, farzandlari ham ana shunday tadbirli, tadbirkor va tarbiyali bo'lib yetishadi. Ana bunday bir tadbirkor ayollarimiz yoshlarimizni mehnatga o'rgatishadi, o'z ustida ishlashga o'rgatishadi. Mana bunday yetakchilarimiz esa o'zining har bitta mahallada 15 nafardan oqil ayollar harakat tuzilmasini yetakchilari bor. Har bitta tumanda 30 nafardan mahallalarga biriktirgan yetakchilarimiz bor. İl viloyatdan 50 nafar barcha tumanlarga biriktirilgan oqil ayollarimiz bor. Biri tikuvchi, biri o'qituvchi, biri ijodkor. Kim bo'lishidan qat'i nazar, barchasi o'zlariga yarasha tadbirkorlik bilan shug'ullanadi. Tanlov mustaqilligimizning 32 yillik bayrami munosabati bilan partiya viloyat kengashi tomonidan tashkil etilgan bayram konsertiga ulanib ketdi. Tashkilotchilar tomonidan barcha ishtirokchilarga diplom va esdalik sovg'alari taqdim etilib, g'oliblarga pul mukofotlari topshirildi.